Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Shoko. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Qalpoq tashiman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo. Toplardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim, kerak kidek. Nima? Ana yulduz. Odina yasagan gulni ko'rdingmi? Juda ajoyib chiqibdi. Ha. Laylo tikib kelgan ko'ylakcha undan ham zo'r chiqibdi. Bezaklarini aytmaysanmi? Menga ham eng yoqqani shu bo'ldi. Ey, Mehribon, qara. Ustozimiz vazifa xamir qorishni o'rganish dedilar. Shunda biz keyingi darsga xamir qorishni o'rganib borishimiz kerakmi? Yo'q, men noto'g'ri tushunibman. Ustoz keyingi darsda xamir qorish mavzusini o'tamiz. Shuning uchun uylaringda xamir qorish haqida tushunchaga ega bo'lib kelinglar dedilar. Ha, endi tushundim. Lekin baribir biz xamir qorishni bilmaymiz-ku. Gaping to'g'ri. Xovana o'tirgan Boburmi? Ha, Bobur. Bobur bilan birga borib, Baxtiyordan so'rasak-chi. Axir u hamma narsani biladi-ku. Ha, shunday qilamiz. Bobur. Ha, nima deysizlar? Bobur, Baxtiyor uydami? Bizni undan so'raydigan narsalarimiz bor edi. Qiziqsan-a? Nima, Baxtiyor biror yerga ketarmidi? Albatta uydada. Nima so'ramoqchisizlar o'zi? Bizmi? Biz. Haliki. Biz undan xamir qorish haqida so'ramoqchimiz. Ha, unday bo'lsa juda yaxshi. Qani ketdik. Birgalashib so'raymiz. Mana, men nima degandim? Ha? Nima? Nima u? Kim? Qachon? Qo'rqma, bu biz. Kelinglar bolalar, uzr. Ozgina uxlab qolibman. Yuzimni ham hali yuvmagan edim. Buni qaranglar. Ozgina uxlab qolibman emish. Sen doim uxlaysan-ku. Keyin axir sen yuzingni yuvmaysan. Doim artasan-ku. Endi artaman-da. Namuncha qizlarni oldida uyaltirmasang. Bizni senga savolimiz bor. Xo'sh, qanaqa savol ekan? O'qituvchimiz bizga xamir tayyorlashni o'rganib kelinglar deb topshiriq berdi. Biz esa xamir tayyorlashni bilmaymiz. Shunga sendan so'ragani keldik. Xamir tayyorlashni o'rganib nima qilasizlar? Bilmadim. O'qituvchimiz shunaqa dedi. Qiz bola bo'lgandan keyin o'rganadi-da. Nega shuni o'zlaringdan katta opalaringiz yoki onalaringizdan so'ramadingiz? Rostdan ham. Nimaga shuni oldinroq o'ylab ko'rmadik? Onalarimizdan so'rasak bo'lar edi-ku. Ha, mayli qizlar. Qani, yaxshilab o'rnashib olinglarchi. O'zi sizlarga xamir nima ekanligini tushuntirishim shartmas-u, mayli. Ma'lumot o'rinda aytib o'tib ketaman. Xamir un, suv, sut, yog', tuz qo'shib qorib tayyorlanadigan mahsulot. Xamir turli taomlar, non, qandolatchilik va makaron mahsulotlari, shirinliklar tayyorlashda ishlatiladi. Qatiq solib qorilgan xamir ko'p chiydi va tez oshadi. Xamir chuchmal bo'lib qolmasligi uchun ozgina tuz qo'shiladi.
Xamir tayyorlashda suv o'rniga sut qo'shilsa, xamir ancha sifatli va mazali bo'ladi. Agar sut topilmasa, quruq sutdan ham foydalanish mumkin. Faqat quruq sutni solishdan oldin uni yaxshilab eritib olish kerak. Xamir ichiga solingan masalliqlarga qarab 2 yoki 3 soatda oshadi, ya'ni ko'pchib tayyor bo'ladi. Xamir tayyor bo'lgandan so'ng uni tindirish uchun havo harorati issiqroq joyga qo'ygan ma'qul. Iloji bo'lsa, uning ustini biror narsa bilan o'rab qo'yish kerak. Shunda u yaxshiroq va tezroq ko'pchiydi. Xamir faqatgina qo'lda tayyorlanmaydi. Bugungi kunda sex va fabrikalarda katta idishlarda xamir qoriladi. Xamirni avtomatik robot qo'llar tayyorlaydi. Chunki bu xamirning miqdori katta va oddiy odamning unga kuchi yetmaydi. Xamir qorishdan avval biror pishiriq yoki taom uchun xos qilib tayyorlanadi. Xamir tingandan so'ng uni shu maqsadlarda foydalaniladi. Masalan, endi tayyor bo'lgan xamirdan non tayyorlash mumkin. Xamirdan tayyorlanadigan eng mashhur mahsulot bu non. Nonni bizni o'lkalarda asosan tandirda tayyorlanadi. Shuningdek, pechlarda ham pishiriladi. Shuningdek, xamirdan turli xil xamirli taomlar tayyorlanadi. Masalan, manti, somsa, chuchvara, lag'mon va shu kabi taomlar. Lekin bu taomlarning ham xamirida farqi bor. Misol uchun, chuchvara uchun xamir yupqa qilib yoyiladi. Somsa yoki mantiga esa xamir sal qalinroq qilib yoyiladi. Agar siz birorta xamirli ovqat tayyorlamoqchisiz-u, lekin xamir qorishga erinayotgan bo'lsangiz, bugungi kunda do'konlarimizda tayyor xamirlar ham sotiladi. Mana xamir tayyorlash haqida ham bilib oldingiz. Xamirdan tayyorlanadigan mahsulotlar haqida ko'p gapirishimiz mumkin, chunki ularning turlari ham juda ko'p. Masalan, biz doim sevib iste'mol qiladigan pishiriqlarning turi son-sanoqsiz. Bu pishiriqlarning deyarli har biri uchun o'ziga xos xamir tayyorlanadi. Meni bitta savol o'ylantiryapti. Xo'sh, qanaqa savol ekan? Oldingi zamonlarda ham odamlar nonni tandirda yopishganmi? Balkim yopishgandir. Chunki tandirlar azal-azaldan mavjud bo'lgan. Olimlarning aytishicha, tandir ixtiro qilinishidan ham oldin odamlar nonni qizigan toshlarga yoki toshlarni olov yoqib qizdirib, keyin unga non yopishgan. Menda ham bitta savolim bor edi. Xo'sh, nonvoylar ishlatadigan tandir nimaga boshqacha bo'ladi? Ya'ni ularning pastki qismi yo'q bo'ladi. Nonvoylarning tandiri katta bo'ladi. Chunki ular ko'p miqdorda non yopishadi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, nonvoylar non yopayotganda tandir ichiga kirib chiqadi. Tandir katta bo'lgani uchun tandirning barcha qismiga nonvoyning qo'li yetmaydi. Shuning uchun ularning tandiri bemalol ichiga kirib chiqib yurishga qulay bo'lishi uchun shunday yasaladi. Nima? Nonvoy qizib turgan tandirga kirib chiqadimi? Olov ichiga? Nonvoylar ishi juda qiyin ekan. To'g'ri, ularning ishi ham qiyin. Lekin faqat nonvoylarning ishi qiyin deya olmaymiz. Misol uchun buni oddiy non timsolida ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib yer haydaladi va unda bug'doy ekiladi. To'g'ri, bu ishlar barchasi texnika bajaradi, lekin ularning ham ishini oson deya olmaymiz. Keyin bug'doyni to pishgunicha unga suv quyiladi. Zarar kunandalardan himoya qilinadi. O'g'it solinadi. Bu ishlar ham ancha mashaqqat talab etiladi. Bug'doy pishgandan keyin uni o'rib olib, un holatiga kelgunicha ham qancha mehnat talab qilinadi. Tayyor undan nonvoy xamir qorib non yopadi. Sizlar esa bu nonni o'zidan o'zi paydo bo'lib qolgan deb o'ylaysizlar. Vaholanki bu non dasturxonimizga yetib kelgunicha qancha odamning mehnati singan. Aziz bolajonlar, hech narsani isrof qilmang. Siz maktabga borib yemasdan partalarni tagiga tashlab ketadigan nonlar uchun yarim yil mobaynida tinimsiz mehnat kerak. Nafaqat nonni, balki hech narsani isrof qilmang.